Alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg hamda Sankt Peterburg shahridan Toshkentga kimdan kim kelmoqchi bo'lsa, ketmoqchi bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar, sifatli, ishonchli avtobusimiz. Итальянский avtobuslarimiz qatnayapti. Konditsioner, televizor, zaryad uskunalari hamda eng muhimi ishonchli davlat tomonidan qo'yilgan прямой reys avtobuslarimiz. Hop, Qozog'iston nomerida bo'lsa ham dushanbadan to juma kungacha reyslarimiz bo'lyapti, aka ukalar. Hozir даже ichki holatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Qani opa? Qandaysiz? Avtobus yoqdimi? Sharoitlar joyidamikan? Qaysi shaharga ketyapsiz? Moskvaga. Akalar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Qaysi shaharga ketyapsizlar? Kazan, Moskva. Kimdan kim ketmoqchi bo'lsa, Namoz o'qiyapmiz. Moskva, Kazan, hamda Nижний Kamский, Набережный Челны, Nижний Novgorod, Vladimir hamda Moskva, через Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga ketsanglar bo'laveradi. Ukalar, mana ko'rib turibsizlar, avtobusimiz идеальный состояние da, mana zaryad uskunalari har bitta yo'lovchini o'zini ustida qo'yilgan, bemalol zaryadkadan foydalansanglar bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar bu tomonda ham.